Ramazon oyi munosabati bilan yangi tovarlarimiz keldi. Bunda obunachilarimiz manzili so'rashgan ekan. Sagdiy mahalladan kelishga Shahrixech to'yxonasiga yetmasdan Mirzobidin ro'parasini to'g'risidir manzilimiz. Kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarni suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surur to'ldirib, do'stlarini suyuntirib, Ramazon keldi, Ramazon. Sahar turing, yaronlar, xatm qiling Qur'onlar, dard devorsin shaytonlar, Ramazon keldi, Ramazon. Sahar turing, yoronlar.